Azizlar, assalomu alaykum. Bizlar yana Jizzax shahridagi Ziyonur klinikasidamiz. Navbatdagi operatsiyamiz o'zini hayotiga yetkazdik. Bemorimizga yuqori qovoqda blefaroplastikasi operatsiyasini o'tkazib berdik. Azizlar, bemorimiz Samarqand shahridan kelgan bizlarga. Jizzax Samarqandga bir soatlik ko'rishni uchun Toshkentga emas, Jizzaxga kelgan bemorimiz. Xo'p, natijani ko'p kuttirmasdan ko'rsatay. Juda ham chiroyli, super natijamiz bo'ldi. Xo'p, azizlar, ko'rishlaringiz mumkin, ikkala tomonda ham simmetrik skladkalarimiz shakllandi. Ko'zlarimiz yumamiz. Mana ingichka jarohat izlari hali. Soch tolasidan ham ingichka iplar bilan tikkanmiz, plastik shop iplar bilan. Ochamiz. Ochganimizda azizlar, ko'rishlaringiz mumkin. Ko'z tashqi burchaklari ko'tarildi. Ikkala tomonda ham simmetrik skladkalarimiz shakllandi. Anestetik hisobga ishlarimiz bor, ko'karishlarimiz birozgina saqlangan. Xudo xohlasa, shu ko'karishlar kerak, juda ham chiroyli natija bo'ladi. Qanday opajon? Og'riq bo'ldimi operatsiya paytida? Og'rimadimi? Yo'q. Azizlar, bizning xalqimiz eng qo'rqadigan narsa og'riq. Endi yolg'on bo'lmasin, operatsiya boshlashdan oldin ingichka shprislarda ukol qilamiz. Ukol qilganimiz seziladi birozgina, lekin uncha kuchli og'riq bo'lmaydi. Shuning uchun operatsiyani rejalashtirib yurganlar bo'ladigan bo'lsa, og'riqdan qo'rqmasdan bemalol kelaverishlaringiz mumkin.